Mana, hurmatli obunachilar, inshaalloh bugun sizlarga Qo'qon mashina bozoriga kelganmiz. Narx-navolarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib beramiz. Damadlar qatoridamiz. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon Uz kanali hamda Avtoobzor kanali hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda avtomobil ishqibozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni, 18 fevral 2026 yil, biz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Qo'qon mashina bozoriga kelganmiz. Inshaalloh bugun sizlarga Qo'qon mashina bozoridagi avtomobil narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizni yoqsalar, yo bo'lmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalarini qoldiraverasizlar. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonda qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalang, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli aka ukalar, hammani avvalambor kelgan ro'zai Ramazon oyi bilan hammani, barcha mo'min musulmon birodarlarimizni chin qalbimizdan tabriklayman. Hammani ro'za qiladigan ibodatlarni Alloh o'z dargohida qabul qilsin. Hammaga ro'zai Ramazonda Alloh kuch quvvat, sabr qanoat, bardosh bersin. Baholi qudrat sizlarga egalari ruxsat berganlarini Qo'qon mashina bozorida narx navolarni yoritib beramiz. Arzimagan mehnatimizni qadrlab, mana shunaqangi layk tugmani bosib, qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Demak, video syomkamizni boshlaymiz. Egalari ruxsat berganlarini sizlarga baholi qudrat narx navolarni yoritib beramiz. Damatlar qatoridamiz, inshaalloh. Chiqarib yuboramizmi? Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, inshaalloh video syomkamizni mana shu Damazdan syomka qilishni boshlaymiz, inshaalloh. Mana, hurmatli obunachilar, video syomkamizni boshlab oldik, inshaalloh. Yili 2021. Yurgani qancha, boy aka, buni? O yurgani qancha edi buni? 2021. 90 ming. 90 ming. Краска si? Краска et betida bor. Ha, страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa, ha? 5,5 ming. 5,5 ming. Kami bor. Albatta. Bozor nechi pul berdirsin bo'lmasa, boy aka? Hozir keldi, kechqurun ketuvdik-da. Assalomu alaykum. Qarmanglar. Aka, 96 ming yurgan, mana shu kichkina стойка sida bor. Ha, qolgan joyi butun, ha? Butun. 96 ming yurgan, 2021 yilda ma'lumimiz. Hurmatli obunachilar. Polilar tashilgan, чехол qilingan, xudo xohlasa. Авторасход yo'qmi, xudo xohlasa? Moslarda, nimalarda ovoz yo'q, ha? Mana, hurmatli obunachilar. Ham yangi. Metani ham yangi. Bunisi 24. Bunisi 24. Bu ham sizlardan. 6,5 ming. Ha. Bu 6,5 ming. 46 ming, 47 ming yurdi qoladi. 46 ming, 47 ming. Краска si qanaqa bunda, boy aka? Краска bir 10% bor. 10% bor bunda ham. Страшный emas, qirilganiga. Страшный удар kaltagi yo'q, ha? Sotoy шумка si bor. Шумка qilingan, mashina шумка da. Aybi yo'q, xudo xohlasa, ha? Mana. Bunga hali narxiga yo'q bozor. Yo'q. 6,5 ming, kami bor. Faqat naqqami variant bank yo'llari? Beraveramiz. Variant bank berilur. Bunisiga 700, bunisiga 900 bo'lsa, nomiga o'tkazib chiqadi. Bu 700 ga, bu 900 ga. Ya chiqaveradi, ha? Ожидание pajna yo'llari ham bor. Hozir Moskva ожидание qilib beraveramiz, ha? Telefon nomer, boy aka? 97lik. 97lik 208 00 48. 48, ha? Mashina qayerda edi? Shu Uchko'pir. O'zimiz Uchko'pirlik, ha? Boy aka, rahmat, bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Iqboljon Uz kanali YouTube'da. 18 ming 24, 6,5 ming kam bor, bunisi 21, 5,5 ming kam bor. Batafsil ma'lumotga o'zimizni kanal bor, Автозапчасть 900. Автозапчасть 900 YouTube'da. Kiraveradi, yo Instagram. Instagramda Автозапчасть 900. Ko'p, Ha. Nexia 3 Cobalt 12 lar bor. Aha. Instagramda Автозапчасть 900, ha? Mana shu akkauntlari bor ekan, kirsalang, o'sha yana batafsil ma'lumotlar bor ekan, mashinalar bor ekan o'sha nimada akamizni. Instagram, YouTube. YouTube'da men aka. Iqboljon nima? Iqboljon Uz YouTube'da. Rahmat. Boyga rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Buni ham ikkalasini ham variant bank yo'llari bor ekan. Bunisi 700, narisi 900 bilan bankka chiqar ekan o'zlarining nomiga. So'ramay aytib ketaverasiz, ha? Yili nechi edi, boy aka? Mana shu 105, ha? 24. Yurgani qancha buni, boy aka? 19 ming yurgan. Краска si qanaqa? Краска toza. 24-yil Damasimiz, hurmatli obunachilar. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Balon holatlari. Bitta balon yangi, xudo xohlasa. Orqa tarafdan ko'rinishlari. Qo'llar metam. Mashina tayyor ekan, xudo xohlasa. Mana 19 ming пробег. Даже пятно si ham yo'q, xudo xohlasa. Пятно si ham yo'q. Mana bunaqa qilingan, xudo xohlasa. Salon holatlari yaxshi. Polilar, чехол lar. Aybi yo'q, oladi minadi, xudo xohlasa, boy aka. Ana. Puli nechi pul deyapmiz boyaga buni? 90 million kami bor. 90 million. Dollarga qancha bo'ladi o'shanda bu? 7300 dan ozgina. 7300 dan ozgina o'tib beramiz, a? Bozor narx berdimi? Narx berishdi. Nechi pulni ko'rdi so'ramasa? Bermaganimiz qancha bo'ldi? Boshlab berishdi 6,5 qilish. 6,5 qilishdi, a? Qo'shqinga sotamiz, 7300 dan o'tib beramiz, xohlasa. 300 o'tib beramiz. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. O'zimiz bormizda zavoddan bir qo'l mingan. Ha, dehqonchilik mashina, любой dokument turadi. Yen beriladi. Faqat naqami yo bank ajrani foydalan yo'llari bormi? Yo'q, faqat naq. Faqat naqqa. Naqqa bo'lsa chiroyli kelishtirib beramiz, a? Yem beriladi asosiy. Keyin beriladi, onlayn ham qilib beriladi. Farqi yo'q. Oldida. Ishlarga tushmasa Telefon nomeri boyaga? 90lik 90lik 858 858 35 04. 35 04, a? Mashina qayerda edi? Qayerda hovli? Uchko'prik. Uchko'prikda. a? Boyaga rahmat. Bozor bersin. Dehqonchilik. Mana hurmatli obunachilar, minervan insonlar bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Dehqonchilik mashina ekan. Uchko'prik tumani, o'zim Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Uchko'prik tumani mashinasi ekan. Aloqaga chiqarasizlar. Mana hurmatli obunachilar, 2019-yil namazimiz 59 ming degan ekan. Kraska toza, родной. Savdo bo'lyapti. Aka, to'xtab turing. Hoji buva, bunaqa qilma. Pulni mensimayapsiz, pulni mensimayapsiz. Ketib boryapsiz, pulni mensimayapsiz. Mana savdo bo'lyapti hozir. Pulni mensimayapsiz, indamay turing. Eshitding. Pulni mensimayapsiz, eshitding. Aka, hech kim aytgani bo'lmaydi. 25 dollar siz tushasiz, 25 dollar. 300 ming so'm bilan aka qimmat bo'lib qolmaydi, Hoji buva, eshitdim. Ko'ni yorishmayapti o'sha pulga. Ko'ni yorishmayapti. Norozi qilib olgandan rozi qilib olgan yaxshimi? Rozi rizochilik bilan. 600 ming so'mga xursandmisiz? Barakasi bo'lsinmi? Tomog'im og'riyapti. Tomoq og'riyapti mana. Bering, tomog'i og'rib qoldi. Ey, 300 ming men qo'shib berdim bo'ldi. Aka. Hojiboy to'xta. Hojiboy. Ko'ngli yorishmayapti, Hojiboy. Rozi bo'lmayapti 300 mingga. Botir aka, bir narsa deng. Rozi bo'lmayapti. Rozi bo'lsin. Bering. Aka xursandmisiz? 53,5 ga xursandmisiz? Hojiboy 53,5 ga xursandsiz. Berib yuboramiz. Baraka. Ha. Yo'q. Rozi bo'lmayapti. Rozi bo'lmayapti. Rozi bo'lsa qani endi, rozi bo'lsa qani? Ey, Hojiboy rozi bo'lmayapti. Savdosi bo'lyapti, yo'q hali savdo. 19. 19. Borganda bitta chiroyli mehmon qilib berasiz. Xursandmisiz? Xursandmisiz? Baraka. 5350. Yana. 5350 ga. Ha, o'zi shu 5350 dollar 2 kilo go'shtga bor. Bunda gap yo'q. Barakasini bersin. 2019-yil 9 ming gap yo'q. Qancha bo'ldi? 5350 ga yana bir 200 300 ming bor. Hoji buva halolzodaga go'shtni 1 kilosini beradi. Shuncha odam bilan ertaga og'iz ochamiz. Gap yo'q. Mana 5350 ga gap yo'q. Halolzoda baribir tuzatib savdo. Olganga sotganga Xudo barakali qilsin. 2 kilo go'sht baraka. Mana 5350 hamma 2 kilo go'sht. Halol savdoni Andijondan blogerlar kelib olyapti. Ha, mana. Qarang konfet. Omadingiz Xudo rahmat. O'zingiz yaxshimi? Adashmang, o'zimiz sheydanmiz biz. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi dabazimiz. Yili necha edi boya aka buni? 2011-yil 2011-yil. Yurgani 284 ming. 284 ming. Kraskasi qanaqa? Kraskasi bir 5-10% bor. 5-10% bor. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Ha? Motor ходовой, мост korobkalar zo'r. Motor ходовой, мост korobkalar hammasi zo'r deyishyapti, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, mana to'rtta balon yangi. Ularga bir qator ko'rsatib o'tamiz. 2011-yil deyishyapti mana. Yurgani halol o'zini ekan, xudo xohlasa. 284 ming ana. Mana hurmatli obunachilar, Registratorlar. Salon holatlari. Idealda mashina. Ideal. Minishga tayyor ekanda, xudo xohlasa. Kamchiligi yo'q, ana xudo xohlasa. Avtorasxod yo'q, ha, boy aka. Moy yemaydi. Pulini nechi pul deyapmiz boy aka buni o'zi? Buni sal yopishtirib aytaman, ha. Hop, 3700 ga ozmoz o'tib beramiz. 3700 ga ozmoz o'tib beramiz. Ha? Generalni hamma dakimiz bo'ladi. Любой dakimiz turadi. Xohlasa generalni Sizni ozmoz nomingizdan o'tkazib. chiqadigan bo'lsa 50 dollar 100 dollar yana o'tib yuboraveradi. Qo'boljon uskalardan ko'rdim desalar, yana ham kelishtirib berilar ekan, xudo xohlasa. Bermaganimiz bo'ldi bozorda nechi pul berdik unda ko'rib so'ramasa. 3000 qildi. 3000 qildi. Berganimiz yo'q. Qo'shib Oldiga sotamiz. jinday yursa beriladi. Oldiga jinda yursa beriladi. Любой документ bitaveradi, ha? Любой документ bo'ladi. Faqat naqami variant, bank, ожидание. Bank qilaveramiz. Bank qilaveramiz, ha? Gap yo'q. Telefon nomer boy aka? 91lik 91lik 693 91lik 693 0014. 0014. Mashina qayerda edi? Uchko'prikdiki. Uchko'prikda. Bo'ldi, boy. Документ bo'ladi. Bo'ldi. Boy aka rahmat. Xudo bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. O'zimiz Uchko'prik tumanini mashinasi ekan. 2011-yil 3700 dan tushib beramiz degan. 3000 ga berishmabdi. Aloqa ochib ko'rasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Damas 2017-yil. Краска si qanaqa boy aka? Bitta qanotida jinday bor. Ha, bitta qanotida. Sirashni udarkaldagi yo'q xudo xohlasa. Yurgani qancha bo'ldi boy aka buni o'zi? 187 ming. 187 ming. Yur halol o'ziniki, ha? Mana hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'taveramiz 2017-yil. Mana holatlari mana hurmatli obunachilar ko'raverasizlar. Sizlarga baholi qilib ko'rsatib o'tamiz. 187 ming пробег deyishyapti. Halol o'ziniki. Motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa boy aka. Motor, коробка, мост. Мост larda ovoz yo'q, xudo xohlasa. Любой документ bitaveradi. Qo'linglar tashalgan mana hurmatli obunachilar. Mana yurgani 187 ming o'ziniki. Halol. Qo'linglar tashalgan mana salon holatlari. Hurmatli obunachilar. Motor mashinada kamchilik yo'q, xudo xohlasa boy aka. Minishga tayyor, ha? Авторасход yo'q. Nech pul deyapti boy aka pulini? 4900 dan o'tib beramiz. 4900 dan o'tib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi? Nech pulni ko'rdi so'ramasa bozorda? 4300 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Pochta sotamiz xudo xohlasa, ha? Документ ini bo'yi turadi. Shunday. Xohlasa генеральный, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Faqat naqami variant. Bank Naq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Naq bo'lsa. Bankka sotmaymiz, faqat naq, ha? Deb pul yetmaganiga biror oy ожидание kutib beraveramiz agar? Shunaqa. Kutib beraveramiz, ha? Telefon nomer boy aka? 93lik. 93 93lik 978 77 78. 77 78. Mashina qayerda aka boy aka? Kayfan. Kayfandagi. Boy aka rahmat. Xudo olib bersin. Mana hurmatli obunachilar, minarmon insonlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Kayfandi mashinasi ekan. Qaysi biri? Bunisimi? 23 ga 24. Toza 47 ming yurgan. Shunaqami? 47 ming yurgan, краска toza deyishyapti mana hurmatli obunachilar. 23 ga 24. Sizlarga bunisini ham ko'rsatib o'taveramiz. Odamlar yangi mana holatlari. Orqa tarafda ko'rinishlari. Mana hurmatli obunachilar, salon holatlari. O'g'li, kichik o'g'il hamma narsasi qilingan holida. 46 900, 47 mingga yaqinlashib qoldi yurgani. Iqboljon uz kanali. Hoji tog'a. Mana. Buni nechi pul deyapmiz boy aka? 6600 deyapti. 6600 kami bor. Bermaganimiz bo'ldimi? Bozor nechi pul berdi so'ramasa narxi nechi pul qildi? Yo'q, hali bu bo'lgan yo'q. Hali bozor narxiga yo'q, ha? 6600 ni o'tib beramiz. Nega документ любой bitiradi bunda ham, ha? Xohlasa генеральный, xohlasa o'tkazib bo'laveradi. Shu yerda bitadi, 01 ekan. Yerdan bitadi. Shu yerda bitadi. Buni ham faqat naqqami yo variant yo'llari? Narxi. Naqqa. Telefon nomer boy aka? U ana yozib qo'yilgan. Ha, 91lik 155 88 86. ha? Mana shu telefon raqamlariga aloqa ochib ko'radi. Boy aka rahmat, bozor bersin. Mana, mendan mana insonlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar, hurmatli obunachilar. 6600 kam bor ekan, xohlasa. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Damasimiz. Yili nechi edi boy aka buni? 2019. Краска si qanaqa? Toza o'sha Burchagida, kapalagida. Ha, burchagida. Ozgina nima qilib qo'yilgan. Ha, mana shu yerda nimasi bor? Sirashni kaltagi yo'q, xohlasa, ha? Yurgani qancha bo'ldi boy aka пробег i? 207 ming, o'ziniki halol, ha? 2019 краска toza, o'sha bitta kapalagida nimasi bor ekan, пятно deyiladi endi u, ha? Sirashni kaltagi yo'q deyishyapti. Yo'llar yumshoq, yaxshi. Yumshoq balonlar mana. Sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana plenumlar tashlangan polinglar nimalar. Mana 207 ming halol o'ziniki. Мост larda ovoz yo'q, xudo xohlasa boy aka. Rost, коробка, ходовой, motorlarda ishi yo'q, ammo авторасход yo'q, xudo xohlasa. ha? Puli nechi pul deyapmiz boy aka buni? 4800. 4800. Bo'larmi? Ya bunda kami bormi? Yo'q, bo'ladi. Bo'lar, ha? Bozor nechi pul berdi so'ramasa? 4,5. 4,5 ni ko'rdi. Berilgan yo'q. O'zi jinday bilan bitar ekanda, ha? Dokumentlar bo'yicha bitaveradi. Hammasi. Xohlasa generalni Shunday bir qo'l minilgan mashina. dehqonchilik mashina ekanda. Bo'ldi. Telefon nomer bor aka? 90lik. 90lik. 550 30 83. 90lik 550 30 83. 30 83. Qayerda mashinasi edi? Bog'dod. Bag'dodni mashinasi. Boy aka, rahmat. Bozorlar bersin mana. Hurmatli obunachilar, mendan ham insonlar bo'lsa aloqa chiqarsa, o'zimiz Bag'dod tumani mashinasi ekan. Mana, hurmatli obunachilar, Damas so'ragan obunachilarimizga Damas birlardan ham ko'rsatib o'tamiz. Yili nechi, boy aka, buni? 2002. 2002-yil. Kraskasi qanaqa, boy aka? Abstrakt bo'lgan. Asujit bo'lgan. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Ha? 2002-yil, страшный удар kaltagi yo'q, asujit bo'lgan Damas birimiz. Yurgani qancha endi, boy aka? Yurgani bularda endi. Yurib turgan mashinada xohlasa. Ha? Texnik ishlari yo'qmi axir? Yo'q. Motor, мост, коробка, ходовой. Tishi shovqini yo'q. Shovqini yo'q, xudo xohlasa. Коробка beshtalik. Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar, dehqonchilik axir? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Dehqonchilik mashina, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tamiz ana. Salon holatlari, qo'linglar tashalgan, чехол lar qilinganda xohlasa. Mashinada kamchilik yo'q, ha, boy aka, xohlasa. Ota chirak joyi. Oladi, minadi, xohlasa. Yo'q. Gazlari bor, gazlarigacha. 80 talik gazi bor. 80 talik gazi bilan. Gazlarni so'roviga yaxshimi axir? Bo'landa. Pulini nechi pul deyapmiz, boy aka? 2800 kam. 2800 kami bor. Bozorda nechi pulga bermadi so'ramasa? 2100 qilishdi. 2100 qilishdi. Berganingiz yo'q, qo'shsa sotamiz. 2800 o'tib beramiz, ha? O'tib beramiz. Faqat naqqami, ozmoz yo variant nimalari bormi? Ozgina kam ketik bo'lsa qo'yib beraveramiz bir oygacha. Biror oyga, ha? Ozgina yetmay qolsa biror oyga kutib beraveramiz, ha? Qo'yib beraveramiz. Telefon nomer bor aka? 91lik 91lik 740 91lik 740 46 42. 46 42. Dokumentlar bo'yicha bituradi, ha? Bitadi. Gen Gen beriladi, gen nomeringiz. Qayerda mashinasiz, boy aka? Bag'dodniki. Bag'dodni mashinasi. Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqib ko'rasizlar. Damas bir ishqibozlari o'zimiz Bag'dod tumani mashinasi ekan. 2800 dan o'tib beramiz deyishyapti, 2100 ga bitta savdo bo'lib bermabdi. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga navbatdagi Damasimiz. Yili nechi tog'a buni? 2007, ha? 2007-yil. Sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz. 2007-yil. Boy aka, kinolarchi shunday oldin bitta syomka qo'ylaychi. Charchamayapsizlarmi? 2007-yil. Kraskasi qanaqa buni? Endi пятно si bor. Ha, пятно si bor. Страшный удар kaltagi yo'q, ha? Yo'q. Yurgani qancha bo'ldi buni? Yurgan. 2007-yil. Dehqonchilik axir? Dehqonchilik mashina. Sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana bu holatlar, hurmatli obunachilar. 2007-yil. Dehqonchilik mashina. 737 ming shunday ko'rsatyapti. Agar tablo o'ziniki bo'lsa 800 737 ming. Mana. Salon holatlari. Dehqonchilik mashina. Motor, коробка, мост, ходовой. Do'lgan nima коробка tiniq. Hop. Oz nimasi bor o'sha. Ovoz bor. Ozmi? Ozmoz, ha? Страшный nimasi yo'q, xohlasa. Pulini nechi pul deyapmiz? Puli 3 baho deyapmiz. 3000. Kami bor. Oz kam. Ozmoz kami bor. Bermagan qancha bo'ldi? Bozorda nechi pulni ko'rdi? 24,5 ni ko'rdi. Berilgan yo'q. Yo'q. Qo'shsa sotamiz, xohlasa. 3000 dan o'tib beramiz. Dokumentlar bo'yicha bitaveradi. Bu bo'laveradi. Generalni ham berilaveradi, ha? Telefon nomer? 77lik 77lik 020 020 44 44 91. 91, ha? Qayerda mashinasi? Nima bu? Nimaniki? Bo'stonniki. Bo'stonniki, ha? Boyga rahmat. Xudo bersin. Mana, hurmatli obunachilar, minarman insonlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. 3000 dan kam bor ekan. 2450 ni ko'ribdi, berilmabdi. 2007-yil Damas ekan. Aloqa ochib ko'rasizlar. Dehqonchilik mashina ekan. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Damasimiz. Yili nechi edi, boy aka? 2009. 2009-yil. Kraskasi qanaqa, boy aka, buni? Bor 30%. 30%. Страшный удар kaltagi yo'q, ha? Oldi orqa butun. Orqa oldi butun 30% kraska bor. To'rtta yangi ballonlardan qo'yilgan, mana qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Yurgani qancha, boy aka, buni? 448. 448 ming. O'ziniki halol, ha? Mana, sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Dehqonchilik axir? Dehqonchilik mashina, mana, hurmatli obunachilar, dehqonlardan so'raganlaringizda mana dehqonlardan ko'rsatib o'tyapmiz sizlarga. Mana 448 ming halol o'ziniki yurgani. Mashina shumga qilinganmi, shumkami, nima? Shumga bo'lsa, mana salon holatlari. Motor, коробка, мост. Hadovoylarda? Moslarda ovoz yo'q, xudo xohlasa. Ozgina bor. Pulini nechi pul deyapmiz boy aka buni? 3,5 ming kami bor. Bozor nechi pul berdi so'ramasa? Nechi pul degan? Birinchi bozor. Hali narxiga yo'q. 3,5 mingdan o'tib beramiz, ha? Dokument любой bitaveradi. Xohlasa генеральный, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Telefon nomer boy aka? 90lik 90lik 365 365 29 63 29 63. 63. Qayerda mashinasi edi? O'zbekiston tumani. O'zbekiston tumani. Shu yerda Qo'qonda O'zbekiston tumani mashinasi, ha? Boy aka, rahmat. Faqat naqami yo variant yo'llari bormi? Faqat naqqa. Rahmat boy aka, bozor bersin. Mana, mana insonlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqarasizlar. Dehqonda turib turgan mashina. 2009-yil Damas.